To'g'ri aytasiz va aynan studiyamizga bugun musiqiy tomonlama bizga ko'mak berish uchun va muxlislarni ko'nglidan joy olish maqsadida tashrif buyurgan san'atkorimiz, xushovoz xonanda, Nihol mukofoti sovrindori Sa'dullo Badalovni studiya markaziga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Bahorni ildirib arg'imchog'iga vafodor turnalar qaytmadilarmi? Uchib o'tayotib osmoningizdan sizni sog'inganim aytmadilarmi? Bahorni ildirib arg'imchog'iga vafodor turnalar qaytmadilarmi?